ularmi xayr gapirsa? Assalomu alaykum, men Najimdan gal. Ona. E ona. Ona. Yo. Ona, men sizga YouTube'dan yubordingiz, YouTube'dan yubordim-ku. Ye, kimlar ko'rsatdingiz? Ya. Ko'rsatmang uni, mana bobushcha o'lganmi deyman-da, paynetchasi qo'yib olib. Ya. Ko'rsatmasin hech kimga ham, meni kussinmay kulyapti qayerdagi nimalarni gapirganim. Ona. Ya. Odamlardan udarlarını ko'ramiz. Shinda! Ya! Ya! Hale bo'ldik. Bitta gul. Run. Abo. Que he visto en todo lo que tengo prendiendo lumbres.
Yeah!